Assalomu alaykum. Siz bilan Ramazon tarixda ko'rsatuvlarimizda ko'rishar ekanmiz. Mana bugun Ramazonning oxirgi 10 kunligiga yetib keldik. Ming oydan afzal bo'lgan Qadr tuni. Aynan ushbu 10 kunlikda yashirilgandir. Yo'lboshimiz va Habibimiz Muhammad alayhissalom taqdirlar kesiladigan va farishtalar nozil bo'ladigan Qadr kechasini oxirgi 10 kunlikning tog' kunlardan qidirishini aytganlar. Alloh barchamizni ushbu kechaga muvaffaq qilsin. 828 hijriy yil Ramazon oyining 21-chi kuni. 1425 yil 6 avgust. Mamluklar sultoni Ashraf Sayfuddin Barsbeyning floti Kipr qirolligi 3-chi salib yurish davrida Kiprda asos solingan Kipr qirolligini fath etishni boshladi. Bu yurish Kiprlik qaroqchilarning Shomga hujumiga javoban tashkil qilingandi. Misr sultonining professional mamluk jangchilari va ko'plab ko'ngillilardan iborat qo'shini Kiprning Famagusta va uning atrofini ishg'ol qildilar. Keyin Limassol va Larnaka shaharlariga yurish qildi. 828 yil Ramazon oyida musulmonlarning Kipr qiroli Yanus ikki kuchlariga qattiq hujumi natijasida keyingi yil Kipr qo'shini mag'lubiyatiga zamin tayyorlandi. Qiroli Yanus Misr va Shomga qaroqchilik hujumlarini to'xtatibgina qolmay, o'zini Misr sultonining vassali, ya'ni avtonomiyasi deb tan oldi. Mamluklarga o'lpon to'lashga majbur bo'ldi. Sultan Ashraf Sayfuddin Barsbey Burjiylar sulolasidan Misrning 9-chi hukmdori. U Sultan Barquqning ozod qilingan qullaridan. Ashraf Sayfuddin Barsbey Misrda bir qator islohotlarni amalga oshirdi. Davlatning harbiy kuchlarini mustahkamladi va Misrga Qizil dengizdan o'tgan, Yamandan Yevropaga o'tadigan savdo yo'llari ustidan mutlaq huquqlarni taqdim qildi. Undan so'ng zudlik bilan hal qilinishi zarur bo'lgan asosiy muammolardan biri Kiprda o'rnashib olgan salibchilar tomonidan tahdidlardi. Ashraf Sayfuddin Barsbey 1422 yılda Kipr, Kilikiya Armanistoni va qirol Yanus II Misrga hujum qilganidan so'ng bir yildan keyin taxtga chiqdi. U javob zarbasiga puxta tayyorgarlik ko'ra boshladi. 828 yil Ramazon oyida o'z vazifasini bajarib bo'lgach, musulmonlar Misrga ko'plab asirlar va o'ljalar bilan qaytib keldilar. Biroq asosiy dushman musulmonlarga juda ko'p azob-uqubatlar keltirgan salibchilar boshlig'i va Kipr qiroli hali ham ozodlikda edi. Qo'poruvchilik faoliyatini davom ettirayotgandi. Shuning uchun kelasi yil 1426 yilda mamluklar qo'shini orolga keng miqyosda hujum boshlab yubordi. Mamluklardan, turklardan va arablardan iborat 3000 kishilik musulmonlar qo'shini yana Kiprga keldi. Ularning harakatlarini 180 kemadan iborat flot qo'llab-quvvatladi. O'tgan yilgidek Kiprning Limassol shahri yana egallandi. Yanus o'z kuchlarini to'plab Nikosiyadan Limassolga yurish qildi. U musulmonlarga qarshi kurashda yordam berishlari uchun Yevropa davlatlariga murojaat qildi. Biroq ular aralashmaslikka qaror qilishdi. Bu paytda Genuya Kiprga dushman edi. Venetsiyaliklar va boshqa xristian davlatlari Misr bilan qulay savdo aloqalarini buzishni istamadi. 829 hijriy yil Ramazon oyining 1-chi sanasi. 1426 yil 7 iyul. Shirokitiya yaqinida hal qiluvchi jang bo'lib o'tdi. Misrliklar qo'shini Yanus armiyasini tormor qildi va qirolning o'zi asir tushdi. U Qohiraga olib kelindi. U yerda minglab musulmonlarni yo'q qilgan salibchilar boshlig'i qattiq jazolandi. Uning oyoq-qo'llariga kishan solinib, sultonning oldida eshakka teskari mindirib aylantirildi. Shundan so'ng u tiz cho'ktirilib, musulmonlar qadami turgan Misr yerlarini o'pishga majbur qilindi. Bu esa musulmonlar aziz, kofirlar esa xorligini bildirib qo'yish uchun edi. Qirol Yanus unga katta pul to'langunga qadar 10 oy musulmonlar qo'lida asirlikda qoldi. Uning ba'zi sheriklari ham o'zlarini asirlikdan sotib oldilar. Kerakli miqdorda pul topa olmaganlar qullikka sotib yuborildi. Musulmonlarning sofini ko'ring. Shuncha musulmon qotil bo'lgan badbaxtni o'ldirmadilar. U garov evaziga qo'yib yuborish va sulhga kelishni taklif qilganida musulmonlar bu sulhni qabul qildilar. Dushman oldida zaif bo'lib turganda xo'p deyish oson, ammo dushman ustida qodir bo'lib turganda, haqli bo'lib turganda xo'p deyishni faqat musulmonlar eplaydi. Payg'ambar tarbiyasini olgan musulmonlargina qodir bo'lib turganda kechira oladi. Shunday qilib sulh tuzildi. Shartlarga ko'ra Kipr Misr sultonligiga har yili 5000 oltin dukat o'lpon to'lash shart qilindi. Shunisi diqqatga sazovorki, Kipr salibchilar hukmronligi tugagandan so'ng 50 yil o'tib ham bu o'lponni to'lashda davom etdi. Bu musulmonlarni aziz mukarram bo'lgan davrlari edi. Islom olamining oltin davrlari edi.